بسم الله الرحمن الرحيم. فعل نهي، نهي فعل يعني قيتر فعل، نهي أمر معروف ونهي منكر باركو، يخشلك بيرش و أمر معروف ونهي منكر و يمولكتن قيترش. من فعل نهي قيترش فعل دي يعني. مثلا سين ياز بو بيرش دورم، أنا إن قيترش بو لا تكتب سين ياز ما بولد. خب مزاري فعلنا أول دي لان أب كلامس va bu la muzori fe'lini mana bunisini birligini sukunga aylantirib qo'yadi. Ikkiliklarda nullari tushib ketib qoladi va shu bilan birga muzakkarni ko'pligini ham nuni tushadi va muannasning birligi ham nuni tushadi. Mana bu o'z o'rnida har doimdagidek qolaveradi. Bu yillarda ham mana sukun, nunlar tushib ketib qoladi. Shunisiga ahamiyat beramiz. Shunda ma'no ham o'zgaradi. La taktub, sen yozma bir o'g'il bola erkak kishi. Bu ikkinchi shaxsga muxotobun ikkinchi shaxs deyiladi. Muannasun ayollarga nisbatan, muzakkarun bu erkaklarga xos. La taktubi, sen yozma bir qiz. La taktuba, siz ikkingiz yozmangiz o'g'il bola. La taktubu, sizlar yozmangiz ko'p o'g'il bolalar. La taktuba, siz ikkingiz yozmangiz qiz bolalar. La taktubna, sizlar yozmangiz qiz bolalar. Qaytarish bor-ku ana shu. La yaktub, u yozmasin. La yaktuba, u ikkisi yozmasin. O'g'il bolalar bular. Ular yozmasinlar. La yaktubu, bu endi g'oyibga, uchinchi shaxsga qaytarilyapti. Ayt, kirmasin. Bor-ku, shunday. La taktubi, u yozmasin, qiz bola. La taktuba, u ikkisi yozmasin, ikkita qiz bola. La yaktubna, ular yozmasinlar, ko'p qizlar. La aktub, men yozmay. La naktub, biz yozmaylik, uyga ketaylik degandagida. Xo'p, mutakallimga bu muannas muzakkar bir xil. Xo'p. Bu yerda jadval berilgan, bu jadvalni bizga qiyinroq bo'ladi, chunki sarf ilmini bilganimizdan keyin juda ham oson bo'ladi. Shuning uchun bu darslarni qoldirib ketamiz. Bularni ham, lekin bu jadvallarni yotib yodlab olsak yaxshi. Faqat ustoz bilan birga buni sarf ilmida o'rgatiladi. Xo'p, bo'ldi, shu yerda darsimiz tugar ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.